Bismillah. Sakin. Mana sokildi. Endi suv bilan g'asl qildik-ku buni. Mana. Yaxshi bo'lmoq. Mana bu. Mana azdirsa. İlahim aytgan sizlar. Sizlar bizlarga bo'lsa, hamma yaxshi niyatlarga sizlar, hamma sabablar chetrasam, ustad tavsiya qilasiz obunachilarga. Mana pullari yaxshilikka faqat yaxshi deysiz. İlahim aytgan sizga sana akamiz tavsiya qilyaptilar. Bemalol ekran pastdagi nomerga chiqib telefon qilaveringlar. Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aka-ukalar. Uyingizni zamonaviy qilib ta'mirlamoqchimisiz? Unda Natijnoy patolog xizmatlarimizdan foydalanishingiz mumkin. Bejirim chiroyli ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan Natijnoy xizmatlarimiz endilikda O'zbekiston bo'ylab sizning xizmatingizda. Sifatli 100% garantiyaga ega bo'lgan bu natijali patologlarimiz faqat sizlar uchun xizmat qiladi azizlar. Pastda ekranda qo'lingizga ustalarimizning nomerlari yozilgan bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Natijali xizmati yaxshi kunlaringizda faqat sizlar bilan birga. Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli obunachilar, kanalimizga yaxshi kelsa, kanalda yangi bo'lsangiz, har doimgidek obuna tugmachamizni qo'yamiz. I bir dona like bosishni unutmanglar. Sizlar uchun foydali videolar chiqarish davom etamiz. Bugun nasib bo'lsa, Buxoro viloyat Pechki tumaniga kelgandik. Bu yerda ustakalarimizni ishlari bor ekan. Traventa bilan shug'ullanar ekanlar, o'shamizni obzor qilib o'tamiz. Nasib bo'lsa, bitta uy qanchaga tushadi? Buxoroda kvadrat qancha puldan bo'lyapti? 2024-yil narxlarini ham aytib o'tamiz, obzor qilib hammasini. Bizdan faqat uzoqlashmasdan tomosha qilinglar. Iloji bo'lsa videoni o'tkazmasdan tomosha qilinglar. Xo'sh, berib o'tirgan ma'lumotlarimizni to'liq hammasini bilib nima qila olasizlar? Xo'sh, 1 kvadrati necha puldan bo'lyapti? 2024-yil hammasini to'liq obzorlarini qilib o'tamiz. Faqat bizdan uzoqlashmasdan tomosha qilasizlar. Xo'sh, bugungi chizamiz 20-mart az bo'lsa 2024-yil kirib kelayotgan Navro'z bayrami bilan barchalarni tabriklayman. Xo'sh, unda boshlaymiz. Marhamat. Xo'sh, aziz do'stlar, qadrli obunachilar. Traventin xizmatlari bor. Imom Nazar usta akamiz qo'llari gul. Nasib bo'lsa, Traventin xizmatlari bor. Qilgan ishlarni hozir obzor qilamiz. Xo'sh, Pechki tumaniga kelgandik. Pechki tumanidan etilgan ishlari bor. Mana shu uyni o'zlari Traventinni qilayotganlar. Nasib bo'lsa hozir bitta uy qanchaga tushgan, xo'sh, kvadrat qanchadan bo'libdi Buxoroda? Hammasini to'liq tushuntirib, obzorni qilib o'tamiz. Nasib bo'lsa ekranning pastiga telefon nomerlarini qo'yib o'taman, bemalol hakamizga telefon qilib murojaat qilsangiz bo'ladi. Buxoro bo'ylab xizmat takamiz, Buxoro bo'ylab. Xo'sh, Qarako'lda bo'ling, xo'sh, Jondor, Shofirkon, Pechku, Romitan, Farqo Buxoro bo'ylab xizmatda bo'ladi. Nasib bo'lsa hozir to'liq ma'lumotlarni berib, obzorlarni qilib o'tamiz. Ko'rib turibsizlar. Xo'sh, mana shunday quli gul akamiz bejirim. Xo'sh, dit bilan ishlaganlarni. Akamiz aytishlari bo'yicha bu yerda nasib bo'lsa, hamma narsani o'zlari ketirar ekanda. O'zlari hamma narsani o'zlari ketirib, sizlar faqat xo'sh, bir usta akalarimizga bir obet bersangiz bo'ldi, qolgani hammasini o'zlari aytadi. O'zlari bilan bir fikrlashib, nasib bo'lsa suhbatga tortamiz akamizni. Xo'sh, aziz do'stlar, qadrli obunachilar, hozir Imom Nazar akamizdan so'raymiz, nasib bo'lsa. Xo'sh, mana shu ko'rib o'tirgan uylaringiz necha kunda bitgan? Xo'sh, qanchadan ketgan? Kvadrati qanchadan? Xo'sh, ana hozir terzalar kirdi, atkos, nalinchiklari bor, o'shalarni ham bir so'rab o'ta olamiz. Imom Nazar aka, assalomu alaykum. Keling, qani yaxshimisiz? Assalomu alaykum aka. Va alaykum salom. Rahmat, o'zingiz yaxshimi akajon? Yaxshi yursizmi? Ayyomlar muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. O'zingiz ham birga bo'lsin kelayotgan Navro'z bilan. Rahmat. Qo'llaringiz dard ko'rmasin, shunda narsani chiroyli qilib qo'yibsiz uyni. Nasib qilsin hammaga ham shunday uylar. Mana ustakalaringiz bor, maqsadam deb ma'lum bo'lsa nasib qilsin mashinani. Xo'sh, akajon, bir ma'lumot beraylik. Bular nasib bo'lsa Traventin xizmatlari. Xo'sh, keyin ma'lumotlar nasib bo'lsa, siz o'zingizgami yo uy egasi olib beradimi? Uy egasi nima olib beradi? Nasib bo'lsa o'sha haqida bir ma'lumot aytib bering bir obunachilarimizga. Traventin mahsulotlari o'zimizdan aka. O'zlaringizdan bo'ladimi aka? Traventin mahsulotiga faqat Traventin mahsulot kiradi-da.
kafilnikliden tashqari, tiyagalardan tashqari. Tiyagalarni uy digasi olib beradi. U o'zini dizayniga qarab katalik beramiz, shunaqa qarab tiyagalarni o'zi tanlaydi, yopishtirib beramiz. Derazalarni yopishtirganimiz gulxoy hisoblanadi aka. Ha, ular gulxoy hisoblab ketasiz keyin kvadratga. Gulxoy hisoblanadi. Agarda surtilmasa, derazani olib tashlaymiz, tiyaga yopishtirilmasa. Surtilgancha olinadi faqat. Nu kvadratdan nus bo'ladi-da? Shunday, shunday ha. Xo'sh, ana aziz do'stlar, masalan siz chaqirsangiz ana Imom Nazar akamizni. Xo'sh, ana terza joylarni nalishlik qildirsangizlar, nalishligini o'zlariz olib berasiz, har xil gulidan, xolaganni uyingizdan ustaganingiz qilib berishadi. Xo'sh, u kvadratga kiradi. Mobodo olib bermasangiz, atkosi nima qilib o'tib ketsalar, u minus bo'ladi-da? Shunday bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, qandovun katalog ko'rasiz, bu kishi katalog ko'rsatadilar. Rasmlari bu ana bundan, mana bundan deb o'shanga qalab narxi chiqadi. I nimalarni ham keyin materiallarni o'zlari keltiradi, barcha shu Tramentin mahsulotlarini o'zlaridan bo'ladi, nasib bo'lsa olib keltiradilar. O'shani hozir kvadratini ham aytib o'tadilar akamiz. Xo'sh, 85 mingdan boshlanadi. 85 mingdan oddiyroq boshlanib ketadi. Masalan, mana shu turishi qanchadan bitadi bu kvadratga aka? Bilarmi? Majguli 90-95 da aylanadi. Aha. Aka. Xudo xolasa kelishtirib beramiz. Telefon qilaversin. Xo'p. O'zining kunlari. Ustimiz qo'shilgan bo'lsa, inshaalloh aytganingiz kelsangiz ajo. Ekranni pastiga telefon nomlarini qo'yib o'tamiz. Nasib bo'lsa telefon qilib, akajonlar men xo'sh, Qarakuldan desalar, Qarakulga ham boraverasiz. O'zbekiston bo'ylab xizmat. O'zbekiston bo'ylab xizmatda. Masalan, Buxoro bu yog'i Samarqand, Qashqadaryo aka farqi yo'q, ha? O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab mana xizmatdalar. Kvadratlarni eshitsizlar. Xo'sh, 85 mingdan 95 minggacha bu. Narxlari. Aha. Nasib bo'lsa jondoringiz nomidan telefon qilsalar, bir kelishtirib berasan aka jon bularni. Skitga qilib. Shunday. Taxlab. Xudo xolasa. Xudo xolasa ana. Xo'sh, faqat ana Tramentin, bu kafillarni ham o'zingiz yopishtiraverasizmi? Shunda kafilchilarimiz ham bor, tunkafonchilarimiz ham bor. O, ana aziz do'stlar, tunkafonchilar ham akamiz o'zlaridan ekan. Xo'sh, tunkafon qildirsangiz ham bemalol telefon qilaverasizlar. Bir martaga tunkafonni nimalarini taxtab o'tib ketalar. Nasib qilsa aka chiroyli chiqibdi, qo'lingizdan ko'rmasin. Xo'sh, mana yaqinroqdan nalishik nima joylarini ko'rsatamiz. Hovlini ham qilib o'tdingiz, ha? Ha, ha. Xo'sh, mana aziz do'stlar, bitgan ishlari. Alloh rozi bo'lsin, shunday chiroyli qilib qo'llari gulagan ekanizni taxlab qo'yganlar. Xo'sh, nasib bo'lsa, ichkariga o'tamiz. Ichkaridan bejirim taxlagan ekan, bunday nimalarni ham, tunkafonlarni ham qilib qo'yganlar. Tunkafon. Xo'sh, kafe, lanch, Tramentin ham, arkalik Tramentin ichidan ko'ring. Mana shunday. Hozir, hozir qarang aka, surat beraman. Xo'sh, ana aziz do'stlar, nasib bo'lsa sportga ham o'tdik, hovliga. Ana ichkaridan puna qildilar. Qo'llar dard ko'rmasa, zo'r chiqarganlar, atkoslarni, nimalarni taxlab. Xo'sh, bejirim qilib, sifatli qilib taxlaganlar, Tramentin. Tramentin. Mana aziz do'stlar, arkachalar qilib, arxa gullarni taxlab qo'yganlar. Xo'sh, ekranni pastiga telefon nomerlar qo'yib o'tamiz, bemalol telefon qilib kelaverasiz akamizga. Xo'sh, Buxoro bo'ylab, O'zbekiston bo'ylab xizmatda deylar. O'zbekiston bo'ylab aloqa qilsa bo'ladi. Nasib bo'lsa, xo'sh, o'z havo ham nima bo'lib kelyapti. Chiroyli zo'r chiqqan. Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Nasib qilsa ham shunday hovlilar. Shunaqa nimalar nasib bo'lsa. Xo'sh, aziz do'stlar, shunaqa qilib videoni ham yakunlaymiz.
iloj bo'lsa bittadan like bosib kanalimizga obuna bo'linglar. Mana shunday usta kanalimiz bo'lsa bemalol ekranning yuqoridagi nomerga chiqsangiz nasib bo'lsa reklama xizmatlarimiz bo'ladi. Nasib bo'lsa reklama qilib beramiz. Xo'sh, pastdagi nomerlar ustakalar nomeri bo'ladi. Aloqaga chiqsangiz. Xo'sh, xizmatlar akamiz, Quligul ustakalar ekanlar. İmom Nazar akamiz ismlari. Xo'sh, shunday qilib videoni ham yakunlaymiz. Aziz do'stlar, kirib kelayotgan Navro'z bayram bilan barchangizni tabriklayman. Xo'sh, roza tutganlarga sabr toqat, kuch bardoshlab qolaman. Videomuz foydali bo'lgan bo'lsa, hammaga rahmat. Bizga manzurimizda faqat iltimoslardan like, podpiska qilmanglar, kanalda yangi bo'lib tursangiz, obuna tugmachani bosib qo'yamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar. Bo'lsa, qadrli bo'lmasa nasib bo'lsa, uyning ichiga ham qisa bo'ladigan, o'sha 2-chi etajga ham bir chiqib ko'rsatib o'tamiz. Inshaalloh. Xo'sh. Ana bismillah deb ikkinchi etajga ham chiqib olamiz. Mana shuni ichkariga ham tranzitdan nimalarni qilsangiz bo'ladi, bemalol. Xo'sh, ana hozirsa. Va ana. Tit bilan taxlangan. Ikkinchi etaj. Yuqoridan qaraganda naqadar go'zal qishlog'imiz. Xo'sh. Traventin xizmatlari aziz bo'lsa, ekran pastiga telefon nomerlari turadi. Bemalol chiqib olsang, ikkinchi etajga ham chiqdik. Uylarning ichini ham bir nimani yopib qo'yganlar, zalni ham ko'rsatib o'taman. So. Mana aziz bo'lsa. Mana shu turishda pasonni tanlagan ekanlar akamiz. Mana shuni chiroyli qilib taxlab berganlar. Yo'ni nima qoldi nasib bo'lsa. Ha. Xo'sh, tashqariga. Bismillah. O, aziz bo'lsa. Ha, berib. Mashalloh. Nasib qilsa hammaga ham shunaqa uchastkalar. Rahmat. Ey, milliy va chiqsin. Mana aziz bo'lsa. Hammaga akamizning mehnatlari shuna bejirim chiroyli qilib taxlab qo'yganda yuqoridan bu yoqda ham vabshe boshqacha tomosha qilinganda ko'rinadi. Tabiatda. O'tira olib, ariqni bo'yi. Xo'sh, Imom Nazar akamiz nimalari? Mehnatlari aziz do'stlar, bittadan like bosinglar. İlohim aytgan sizlar. Ustad tavsiya qilasiz obunachilarga. Ana pullari yaxshilikka faqat yaxshi deysiz. İlohim aytganingiz kelsa, ana akamiz tavsiya qilyaptilar. Bemalol ekran pastdagi nomerga chiqib telefon qilib beringlar. Mana shuni bejirim yaxshi nimada taqlab beradilar. Sizlar katalog bilan vidni tanlaysizlar akamiz xizmatdilar.